Assalomu alaykum, hurmatli Chora House obunachilari. Sigirim bormi? Bor deydigan joyiga keldik. Arzon chakamiz bor. Assalomu alaykum hammalarga. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Musofir yurgan aka-ukalarim. Mana Odil aka bugun safarga ketyaptilar, haj safariga. Xudo xolisa ziyoratlar qabul qilsin. Hammalar duo qilib qo'yilish o'kan buni haqlariga. Ilohim sog'-salomat vatanimizga qaytib kelsinlar. Ibodatlari qabul bo'lsin. Sigir chiqarishdan to'xtamaymiz. Laykni gumbillatavrasizlar. Pachkalari chiqib turadi bizdan. Pachkalari. Mana bunaqalari. Mana bunaqalari. Erkak tug'gan. Voy, bolasi buqacha. Bolasi buqacha o'rtoqlar. Joningiz sog' bo'lsin. 1 soatda xudo xolisi videolarini qo'yib beramiz, ha? Qo'ydim, qarang, ha, qarang. Bolani yorib yuboribdi. Bolani ham yorib yuborishing, ona ham yorib yuborishing. Mana. Ana. Bizani germonni ko'rsin, aka, germonni bizani ko'rsin. Mana aka, Ukrainaning tozasi. Mashalloh. Xudo xolisa kelasi yilga ruslar o'zi keladi mo'loqani, aka, bizning O'zbekistonimizga. Lakki bosib qo'yinglar. Tamam.